Yuqori jangovar shaylik albatta amaliy mashg'ulotlar orqali hosil qilinadi. Galdagilab Hamas mudofa vazirligi havo hujumidan mudofa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari qo'mondonligiga qarashli harbiy qismda o'tkazilgan o'quvlar va sohaga tatbiq etilayotgan yangi texnikalar haqida. Birinchi bo'lib uchish yo'lagiga jangovar Mi-8 olib kelindi. Aviatorlar parvozdan oldingi tayyorgarlik mobaynida ananaga ko'ra uchishdan oldin texnikani tekshirib, parvozni boshladi. Uchuvchilar orasida malaka toifasi uchun sinov parvozni amalga oshirayotganlar ham bor. Ular uchish apparatini boshqarish va uning jangovar qo'llanishi bo'yicha ko'nikmalarni rivojlantirishi lozim. Bizning suratga olish guruhimiz uchuvchilarning har qanday ob-havo sharoitida o'z mahoratlarini oshirib borishlari parvoz ekipajining tayyorgarligini kuzatish imkoniyatiga ega bo'ldi. Qishning past harorati kuchli shamollar bilan birga keladi, ammo harbiy aviatsiya har qanday sharoitda osmonga parvoz qilib, oldiga qo'yilgan vazifani bajarishga qodir. Vertolyotlar o'quv topshirig'ini bajarib bo'lgach, to'liq tarkibda aerodromga qaytib keldilar. Ayni paytda parvozga qiruvchi va shturmchi samolyotlar tayyorlandilar. Qanotlar ostiga raketalar o'rnatilgan. Barcha tizimlar tekshiriladi va yoqilg'i quyiladi. Jangovar mashinalar birin-ketin parvoz yo'liga kirib kelishdi. Tezkor harakat, yerdan uzilish va 2 dona Mi-29 balandlikka ko'tarildi. Ularning ortidan osmonga 2 dona Su-25 parvoz qildi. Har xil balandlikdagi parvozlar, bu orada ko'nikmalarni takomillashtirish, fazodagi va yerdagi nishonlarga qarata amaliy o'q otishlarni bajarish. Qiruvchi eskadrilya uchuvchilari jangovar vazifani kunning istalgan vaqtida bajarishga tayyor. Tajriba va parvozlar soati ko'pligi dam olish uchun sabab emas. Professional eng yuqori talablarni birinchi navbatda o'ziga qo'yadi. Erta tongdan kechki paytgacha yuqori va murakkab uchish san'ati, fazo janglari va tungi parvozlar amalga oshiriladi. Joylarda barcha parvozlar sinchkovlik bilan tahlil qilinadi. Bunday tahlillarda parvozlar xavfsizligi ustuvor hisoblanadi. Harbiy transport aviatsiyasi mashg'ulotlarda doim qatnashib kelmoqda. Bu mashg'ulotlarda harbiy uchuvchilarimiz o'zini mahoratini va bilimini oshirib kelmoqda. Albatta, bu vazifalarni bajarishda uchish xavfsizligini ta'minlash eng birinchi o'rinda turadi. Bunaqa mashg'ulotlar bizni harbiy uchuvchilarni bilim va mahoratini oshirishga yordam beradi. Vatanparvarlik, vatanga muhabbat hissi ko'plab yoshlarning harbiy xizmatchilar safiga qo'shilishiga imkon bermoqda.